mehribon, farishta sifat anamni quyoshdan so'rsam, anam mendanmi yo'riq edi dedi. Aydan so'rsam, anam mendanmi chiroyliq edi dedi. Buloqdan so'rsam, anam mendanmi xosiyatlik edi dedi. Daryodan so'rsam, men usig'an joylarga suv yetkazib berishni anamdan o'rgangan dedi. Guldan so'rsam, xushbiroqligimning manbasi anamdir dedi. Yulduzlardan so'rsam, chimirlab turib, biz aslida ananing ko'z nuri edik dedi. Dengizdan so'rsam, mening bag'rim ananigidek kang bo'lgan bo'lsa, murodimga yetgan bo'lardim dedi. Ko'vrikdan so'rsam, ko'vrik xijil bo'lgan holda men anangdek chidamchan bo'lgan bo'lsam, ishchilar meni qayta salmagan bo'ladi dedi. Oppoq qorlardan so'rsam, biz har qancha qilibmi rangimizni anangning qalbidek oqartalmadik deb voysib ketishdi. Kuyayotgan shamdan so'rsam, men badal to'lashni anangdan o'rgangan deb to'lg'inib ketdi. Mehrlarning buluqi, jonim anam bor. Suyumlik ham qadrlik, xonim anam bor. Qo'rsiqida 9 oy, ko'tirganni pesh qilmay, cho'ng bo'lsa ham qilur, xonish oyim anam bor. 6 bala tug'simu, dardam dassab chamdigan, teshtakdiki bir tal gul, gulistonim anam bor. Yoshliqni biz uchun harmay talmay beg'ishlab, qalbimizni yoritgan nur tabonim anam bor. Tariflasam oz bo'lur, farishtadek qalbi pok, kuyinishga turalgan mehribonim anam bor. Ruxsarida yillarning shohid izi siziqlar, bizni rat-rat sagitar, qadrdonim anam bor. Kelgusimiz uchunla nurg'un badal to'lagan, farzandim deb kuch qo'shgan sharaf shonim anam bor.